2019 yılının 9 aprel günü Vazirlar Mahkemesi'nin yol hareketi kaydalarına özgertiriş ve kuşumçalar kırtış doğrusundaki 292 sonli kararı kabul kılındı. Unda kunning yorug' vaqtida barcha avtomat transport vositalari yaqinni yorituvchi chiroqlarini yoki kunduzgi signal chiroqlarini yoqib harakatlanishi shart qilib belgilandi. Xo'sh, haydovchi mazkur qoidalar talablarini buzsa qancha jarima to'laydi? O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasiga asosan haydovchilarning tashqi yoritish asboblaridan foydalanish qoidalarini buzishi eng kam ish haqqining 2dan 1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Jarima miqdori 101.365 so'm. Haydovchi xuddi shunday huquqbuzarlikni ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etsa, eng kam ish haqining 1 baravari miqdorida jarima to'laydi. Jarima miqdori 202.730 so'm. Xuddi shunday qoida buzarlik 2 marta ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etilsa, eng kam ish haqining 3 baravari miqdorida jarima solinadi. Jarima miqdori 608.190 so'm. Xuddi shunday huquqbuzarlik 3 marta va undan ortiq ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etilsa, eng kam ish haqqining 4 baravari miqdorida jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 6 oy muddatga mahrum etishga sabab bo'ladi. Jarima miqdori 810.920 so'm.